kim bo'yi qancha, kimni qorni qancha, kim oyog'i qancha, shunaqa behuda gaplar bo'ladi. Kimni qilig'i qanaqa, kimni bunaqa behuda gaplar. Shundan qochish kerak. Shuning uchun ham olimlar nima deyishadi? Musulmon odam deydi, shu shariatni deydi, doim ikkita ko'zini oldida deydi, ikkita palladek ko'rish kerak deydi. Amalini deydi, shu shariat mezoniga solib turadi. Ha, bu shu savob pallasiga tushadimikan? Yo, gunoh pallasiga tushadimikan deb. Aqlli musulmon shu ishini o'lchaydi, amalini o'lchaydi. Shariatni doim aqlli inson deydi, shu doim qo'lida ushlaydi. Solih darajaga erishgandan keyin shariatni kiprigiga qo'yadi. Solih, chunki kiprigiga qo'yilgan narsani inson yo'qotib qo'yishni qo'rqadi. Arablarda shunaqa narsa bor. Eng deydi, eng kerakli, eng deydi, qadrli narsani arab deydi kiprigiga qo'yadi. Chunki bunday ko'zni chirt yumsa, u narsa yo'qolib qolishi mumkin. Eng qadrli narsani arab aytadi kiprigiga qo'y deydi. Kiprigiga qo'y deydi. Bu degan eng qadrli narsa, yo'qotib qo'yishni xohlamagan narsa inson kiprigiga qo'yadi. As-solih bo'lishlikdan oldin inson shariat qo'lida ishlash kerak. Qo'limizda bo'lgan narsani ham yo'qotib qo'yishni xohlamaymiz. To'g'rimi? Qo'limizda mushaf, Qur'oni Karim. Hozircha emin-erkinlik o'qiyapmiz, yodlayapmiz. Qo'limizda mushafni tortib olsin, dunyoni tortib olgandek bo'ladi. Yuragimizni uzib olgandek bo'ladi. To'g'rimi? Qo'limizdan Qur'onimizni olib qo'ysin, odam pitirchilab qoladi-ku. Bu shariat bizning qo'limizda bo'lsa. Qo'limizda bo'lsa, shu shariatimizni yo'qotib qo'yishlikdan inson qo'rqishi kerak. Shunaqa arablarda ajoyib misollar bor-da. U misollar insonni bunday qo'rqitmaydi, bunday o'ylantiradi. Mana undan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, yaxshi sifatlarni o'zlaringda jamlaylar. Keng bag'irlik, mehribonlik hamda qarama-qarshi yomon sifatlar, hasaddan ehtiyot bo'linglar deyapti. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اياكم والظن فان الظن اكذب الحديث اي musulmonlar sizlar asossiz deyapti gumonlardan yomon gumonlardan chetda bo'linglar asossiz shariat bo'yicha isbotlanmagan yomon gumonlardan chetda bo'linglar deyapti nimaga فان الظن اكذب الحديث chunki yomon gumon deyapti eng aldoqchi xabar Yomon gumon, asossiz, shar'iy sababsiz yurakka vasvas orqali kelgan eng yomon gumon nima ekan? Aldoqchi xabar ekan. Ota bolani, aka ukani, eri xotinni, ikkita do'st, musulmon birodarni bir-biriga dushman qilib qo'yadi, bitta shaytonni vasvasasi. Aqlli musulmon shu gumonini bunday shariatga soladi. To'xta, bu qara, bu meni fikrim emas, bu chetdan kelyapti-ku bu. Men yuragimdan chiqmayapti, bu chetdan kelyapti. U vasvas-ku bu. Bu asosi yo'q gap bo'lyapti-ku bu. Shayton vasvas qilyapti-ku bu. Shariat bo'yicha bir noto'g'ri ish bo'lyapti-ku deb yurak shu narsani ajratishni bilish kerak-da. Wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu wala tahasadu wala tabagadu wala tadabaru. Payg'ambar tiyapti. Qaranglar, wala tajassasu. Izlab bir-birlaringni kamchiliklaringni izlab yurmanglar deb. O'zbek nima deydi? Tirnoq ostidan kir qidirma deydi. To'g'rimi? Wala tanafasu deyapti. Kim bir-birlaringda shu yomonlikda yorishmanglar, gunohda deyapti, yorishmanglar. Wala tahasadu bir-birlaringga hasad qilmanglar. Bir-birlaringga hasad qilmanglar. Wala tabagadu bir-birlaringga bir adovatli bo'lmanglar, bir-birlaringni yomon ko'rib qolmanglar deyapti. Hech bir diniy sababsiz bir-birlaringdan yuz ko'rmas bo'lib ketmanglar deyapti. Wala tadabaru bir-birlaringdan yuzlaringni burib unday dedi. Yomon dushman bo'lib qolmanglar deyapti. Wa kunu ibadallohi ikhwanan kama amarakum. Alloh amr etgandek, Alloh buyurgandek din birodar bo'linglar, bir jam bo'linglar. Ali Imron surasida keladimi axir? Wa kunu ibadalli Wolad وَكُونُوا رَبَّانِيِّينَ deb oyat keladi-ku. Birdan bo'linglar. Robbani birdan bo'linglar deb. Undan keyin al-muslimu akhul muslimi. Bir musulmon ikkinchi musulmonga birodar la yazlimuhu.
unga bir musulmon ikkinchi musulmonga zulm qilishlikka haqqi yo'q, bu harom. Wala yahzuluhu, uni bir nima xijolat qilish kerak emas. Wala yahqiruhu, uni tahqirlash kerak emas. Tahqirlab obro'sini urib bir tin qilib tashlashga haqqi yo'q, bu harom. Ahmad ibn Hanbalda musnadda keladi: "Inna darajatal mu'mini afdalu 'indallohi min al-ka'bati." Mu'minni darajasi Alloh nazrinda Ka'badan ulug' degan hadis bor. Shuning uchun bir musulmon ikkinchi musulmonni tahqirlab obro'sini yerga urib tashlashga haqqi yo'q, bu katta gunoh, bu harom gunoh. Ertaga qiyomat kuni u musulmon tavba qilmasa, kechirmasa, uni yoqasidan olishlikka haqqi bor uni. Asosiy sirot ko'prigidan o'tgandan keyin husumat bo'ladi. Imom Qurtubiy aytgan, musulmon musulmon orasida bir zulm bo'lsa, musulmon musulmon orasida tahqirlash bo'lsa, yoqasidan oladi ertaga: "Birodar, hayoti dunyoda meni haqqimda poymol qilganding, behurmat qilganding, izza qilganding, uzr so'ramading, javob berasan" deydi. Shunda nima qiladi? Savobidan beradi. Savobidan beradi. U musulmonga zulm qilgan, bu musulmonni tahqirlagan, bunisini xo'rlagan, uzr so'ramagan, savobini beradi, savobini beradi, savobini beradi, savobini beradi. Nima qiladi? Kamgina savob qiladimi? Shunga qarab jannatdagi darajaga erishadi. Ha, buni sababi nima? Til. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Aksarun nasi zunuban aksaruhum kalaman fima la ya'nihi. Insonlarda ko'p gunohlari ularda tili bilan, gapi bilan, nutqi bilan.